Ko'pchilikda solishtirish odati bor, ya'ni bu bunaqa, man bunaqa, u mandan yaxshiroq yoki mandan pastroq. Manda shunaqa odat yo'q, ishonasizmi, yo'qmi, o'zingiz bilasiz. Chunki har doim bilaman, qanchalar o'qiganingiz, ilm olganingiz sari bilasizki, siz yagonasiz bu olamda. Sizni rizqingiz, sizni nasibangiz, sizni harakatingiz, sizni ne'matlaringiz, imkoniyat, iste'dodingiz faqat sizga taalluqli va siz shuni orqali hayot kechirasiz. U mandan zo'r bo'lib ketdi, u mandan yaxshi, nega unaqa, nega bunaqa, bu gaplar to'g'ri emas, behuda gaplar deb o'ylayman. Chunki o'zingizni birovga solishtirgan bilan nimaga erishasiz? Ha, mumkin, o'zim ham havas bilan qarashim mumkin. Masalan, shu odam shunaqa ishlar qilyapti, nega man qilolmayman, nega bu salomatligiga e'tibor beradi, irodasini qo'lga olgan, ishida sobit, o'zini mehnatini xalqqa taqdim etyapti, nega man qilolmayman deyishim mumkin. Lekin nega u shunaqayu, man bunaqaman, buni